Salom obunachilar, siz bizning kanaldasiz. Diqqat qiling, bugun biz sizlarga o'z tanasini hayratlanarli darajada o'zgartirgan dunyodagi eng qo'rqinchli insonlar haqida gaplashamiz. Qani unda boshladik. Ro'yxatimizning birinchi o'rinda Dennis Afner. Uni insonlar mushuk odam nomi bilan tanishadi. Bu odam o'z tanasida shunday qo'rqinchli operatsiyalarni o'tkazdiki, oxir-oqibat mushuk odam nomini oldi. U shunday operatsiyalar o'tkazdiki, odam xayoliga sig'magan ishlarni qildi. U deyarli har bir qismini o'zgartirdi. Jumladan, shu tanasida tatuirovka, implantlar, o'stirilgan tishlar, almashtirilgan quloqlar, tajovuzkorlik, tirnoqlar, lab ustidagi mo'ylovlar, hattoki dum ham o'rnatdi. Xullas, mushukka o'xshash uchun u qo'ldan kelgan har bir ishni qildi. Dennis mashhurligidan oldin oddiy inson sifatida shunchaki programmist bo'lib ishlagan. Bunday mashg'ulik uzoqqa cho'zilmadi. U 2012 yilda o'z joniga suiqasd qilib, 2-chi o'rinda Lucky Diamond Trich, 100% tatuirovkali odam, quloq, lab, yuz, hatto ko'zini ham 100% tatuirovka qilgan. 2016 yili Guinnesslar rekordlari kitobiga diqqat qiling, dunyoning eng tatuirovkali odam sifatida kirdi. Bu darajaga yetguncha 300 ga yaqin og'riqlarni chidashga to'g'ri keldi va oxirgi uning tanasi bitta ham joyi bo'sh joy qolmaguncha chizdiraverdi. Unga bu ham kamlik qildi va u butun tanasini qora rangga siz bunday odamni ko'rib, "Ola, shunday odam ham bo'lishi mumkinmi?" deyishingiz mumkin. Buning ismi Pauli Asta Pavel. U teri ostiga implantlar, teri ustiga esa yurakcha, yulduzcha, xayoliga kelgan narsalarni qiladi. Pavel taqa har bir xalqasidan ko'proqni kutar edi. Uni taniganlar teshik odami laqabi bilan atashar edi. Uning burnidagi halqasi 3-4 cm, quloqlaridagi esa 7 cm bo'lib hisoblanadi. U bunday darajaga yetish uchun o'zi umrini 3 yilini sarfladi. Jurnalistlar uni hazillashib, burnidan teshiklar orqali miyasini ko'rish mumkin deb hisoblashar edi. Azizlar, agarda video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, albatta esdan chiqmasin. Zero, sizning likelaringiz bizning videolarimiz tarqalishiga keng ko'makchi bo'ladi. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini albatta bosing.